Shahboz degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Namozni boshlaganimga 1,5 yildan oshdi. Alhamdulillah. Lekin ko'p fahsh amallarga, ko'z zinosiga o'zimni idora qilolmayapman. Juda ko'p tavba qildim va Allohga qasamlar ichdim. Lekin va yana takror shu ishlarda yengilyapman. Sizdan birodarlik sifatida nasihat qilishingizni so'rayman. Agar yana tavba qilib boshqa bu amallarni tark qilsam, Alloh qilgan gunohlarimni kechiradimi? Javobingizni intizorlik bilan kutib qolaman. Alloh rozi bo'ladigan amallarda sobit qilsin, deb savolni jo'natgan ekanlar. Alloh subhanahu va taolo avvalo bu savol bergan birodarimizning boshlagan ibodatlarini avvalo o'z dargohida qabul qilsin. Haq subhanahu va taoloning buyurgan buyruqlariga amal qilib borishlarida o'zi kuch-quvvat bersin. Zotan inson zotining tabiati shu. Inson zotining gunoh qilishlik tabiati, moyilligi borligi uchun u gunohdan saqlanishlikka buyurilgan. Agar insonda gunoh qilishlikka moyil tabiat bo'lmasa, unga sen gunoh qilma deyishlikning mantig'i yo'qolib qoladi. Nima sababdan unga gunoh qilma deydi? Agar u gunoh qiladigan inson bo'lmasa. Mana shu mantiq bor va inson qilayotgan ibodatlarida o'zining ibodat qilyapman, amal qilyapman degan faxrlanishlik tuyg'usidan qutqarish kerak. Avvalo shu. Dastlab banda inson o'zining Alloh huzurida banda ekanligini his qilish kerak. Alloh buyurgan ibodatlarni qilish bu qandaydir banda tomonidan Allohga taqdim qilinadigan bir mato emas bu. Balki bandalik, qullik asosida inson amalga oshirishi kerak bo'lgan insoniy majburiyatlar u. Uni qilishlik albatta insonning o'zini zimmasidagi vojibotlar hisoblanadi. Lekin insonning o'sha gunoh qilishlikka, ya'ni tabiati moyil ekanligi o'sha gunohni qilmasa, qilishga qodir bo'lib turib, qilmasa va ana shu odamga beriladigan ajrga ham endi u inson haqli bo'ladi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan bir qancha sahih rivoyatlarda la havla va la quvvata illa billah kalimasi jannat xazinalaridan bir xazina ekanligini aytganlar. Bu kalimaning ma'nosi la havla va la quvvata illa billah. Havl ham, quvvat ham menda yo'q, illa Allohda bu degan gapni takrorlash. Buni ma'nosini tushunish. Bu asosda inson e'tiqodini mustahkamlash. Havl nima? Ulamolar buni ta'riflashgan. Ali il-Qori buni ta'rifida keltirganlarki, havl insonning gunohdan saqlanishlik uchun saflaydigan quvvatiga havl deyiladi. La havla degani men gunohdan saqlanishlikda meni kuchim yo'q degani. Va la quvvata degani meni ibodat qilishlikka quvvatim yo'q aslida. Quvvat ibodatga sarflanadigan kuchga quvvat deyiladi. Gunohdan saqlanishlik uchun kerak bo'ladigan imkoniyatga, quvvatga, ya'ni energiyaga nima deyiladi? Havl deyiladi. O'zi havl o'zgarish ma'nosi bor. Ya'ni inson bir gunohdan o'zini to'xtatib qola olmaydi. Darroq o'shanga moyil bo'lib qolishi mumkin. Bu quvvat, bu kuch menda yo'q, illa billahil aliyil azim. Magar ham oliy bo'lgan, ulug' bo'lgan zot Allohning menga bergan havli, Allohning menga bergan quvvati bilangina ibodat qila olaman, gunohdan saqlana olaman degan e'tirof. Bu bandalikning cho'qqisi bu. Inson bandaligini Allohning huzurida e'tirof qilishdan ortiq ibodat qila olmaydi. Sajdaga yotishimiz o'zimizni Alloh huzurida haqiqiy banda ekanligimizni e'tirofi bu. Eng aziz peshonamiz yuzimizni yerga qo'yishligimiz eng katta bandaligimiz bu. Insonning yer yuzida
eng katta fazilati, eng katta mansabi Allohga bo'lgan qulligida ko'rinadi. Insonning yer yuzida masalan erishishi mumkin bo'lgan juda katta maqomlar bor, martabalar bor. Masalan bir inson juda katta mamlakatning podshohi bo'lishi mumkin, lekin kibr obidasiga, kibr otiga minib olsa, u odam Allohning nazdida sariq chaqalik qadri bo'lmaydi. Pashsha qadar quvvati bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo uni oddiy bir pashsha bilan qulog'idan kirgan pashshaning azobi bilan o'ldirishlikka qodir bo'lgan zot. Uning kibri, dunyoni egallashi, butun dunyoga kuchi yetishligi, makr xilalari, qo'lining uzunligi Allohning nazdida hech narsaga arzimaydi. Lekin banda erishishi mumkin bo'lgan hodisalar bu qullik, e'tirof, Allohni tanish, bandaligini his qilish va sajdaga yotishda ko'rinadi. Va mana bu birodarimiz savol berayotgan savolga ma'nosiga ko'ra inson o'zining ojiz ekanligini e'tirof qilish ham ibodatning turlaridan hisoblanadi. Bunga ham e'tibor berish kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Oli Imron surasi 135-136 oyatlarda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم الله تعالى بو آيات كريمة ده o'zining qulligini e'tirof qiladigan bandalar, gunohga moyil bo'lgan, gunoh qilib qo'ygan, ba'zi ishlarni hayotda bajarib qo'ygan, lekin darhol tavba qilgan, naqadar gunoh qilgan bo'lsa, shu qadar tavbaga shoshilgan insonlarni maqtab shunday deydi. Shunday zotlariki, agar ular fahsh ishni, ya'ni gunoh ishni qilsalar yoki o'zlariga o'zlari zulm qilsalar, fahsh ish boshqa bilan bo'ladigan ish bo'lishi mumkin. O'ziga zulm qilish inson o'ziga tegishli bo'lgan gunohlarni qilishi mumkin. Nima bo'ladi? Zakarulloh. Fahsh ishni qilsa, gunoh ishni qilsa, darrov Allohni eslaydi. Allohni zikr qiladi. Astag'firulloh deydi. Tavba qilishga bosh egadi. Fastag'faru li zunubihim. Barcha gunohlari uchun istig'for aytadi. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ Günahlarını kim keçiradi? Bir faraz qilib ko'ring hayotingizda, o'zingizda boshingizdan o'tgan kunlaringizni bir eslang. Gunohlarni aslida kim keçiradi? Yer yuzida hech kim sizni gunohingizni kechirmaydi. Xomtama bo'lmang. Sizni ko'zingizga sizni kechirdim deb turgan odam fursat topgan, imkoniyatga ega bo'lgan kuni sizdan qasos oladi. Gunohlarni kechiradigan zot Alloh. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ Günahlarını fakat ve fakat Allah geçiradi. Şunun için günah meselesi de biz kimlerge dur aldı da şu günahının akıbeti bilen adamlarga yakşı korunamen degen gapten yukarıraq kötarılıp Allah'a yüzlenişimiz gerek. Çünkü günahlarını keçir uçuzat Allah. Seni bunu günahını keçirmeydi degen adamlarga gaplariga naubütlikke düşmeyin. E'tibor bermang unday odamlarning gaplariga. Chunki gunohni kim kechiradi? Alloh. Boshqa hech kim kechirmaydi. Alloh kechiradi gunohni. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Bu jumla holiya. Ya'ni o'sha gunohni qilgan odamlar o'sha gunohning ustida isror qilishmaydi, ya'ni davom etishmaydi o'zlari bilgan hollarida. Gunohni gunoh ekanligini bilib turib o'shanda davomiy etmaydilar. Alloh ularning gunohini kechiradi. Ularga beriladigan mukofot. Qarang, gunoh qilib, gunohga tavba qilib istig'for aytsak, Alloh taolo kechirish bilan birga o'sha gunohkor insonga mukofot va'da qilyapti. Ulaika jazaohum mag'firatun mir robbihim. Ularga robbilaridan bo'lgan mag'firat mukofoti bor.
va jannatun tajri min tahtiha al-anhar va jannatlar bor. Jannatin ko'plik. Bir qancha jannatlar bor tavba qilganlar uchun. Tajri min tahtiha al-anhar ostlaridan anhorlar oqib yotgan jannatlar. Xolidina fiha u jannatlarda abadiy qoladilar. Va ni'ma ajrul abidin amal qiluvchilarning ajrlari naqadar ulug' va naqadar oliy deyapti Alloh taolo. Ajoyib go'zal mukofot. Bu oyati karimada gunohni bilib turib unda doimiy davom etmaydigan odamlarga bu mukofotni va mag'firatni va'da qilayotganligi bor. Lekin mana bu oyatning zohirida gunohda davom etib yurgan odamning qilgan gunohlari kechirilmasa kanda degan zohiran ma'no kelib chiqib qolyapti. Lekin mufassirlarimiz buni balog'at va fasohatiga ko'ra, ilmiy asosiga, tafsiriga ko'ra o'sha oyati karimaning asl ma'nosini, tafsirini boshqacha aytishgan. Ibn Kasir aytadilar: "Va qawluhu va lam yusirru ala ma fa'alu va hum ya'lamun" ay tabu min zunubihim wa raja'u ila Allahi an qaribin wa lam yastamirru ala al-ma'siyyati wa yusirri muqli'ina anha wa law takarrara minhum al-dhanb tabu minhu. Ibn Kasir aytadilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda mana bu oyati karimada bilib turib gunohda davom etmasalar ularga ulkan gunohlar ya'ni mukofotlarni va'da qilishligining ma'nosi nima? Ular gunohlarini bilib turib qilgan gunohlariga tavba qilishlikni to'xtatishmaydi. Tabu min dunubihim. Gunohlaridan qancha gunoh qilsalar ham hammasiga tavba qilishaveradi. Allohning rahmatidan noumid bo'lishmaydi. Va raju ilallohi an qarib. Gunoh qilgan zahoti darrov Allohga qaytishadi. Mana bu o'sha takror qilingan bo'lsa-da darrov Allohga qaytish va o'sha gunohlari uchun qalqalada turishlik. Alloh meni bu gunohimni kechirsinlarmikin degan umidvorlik va doim qalqalada turishlik. O'sha ma'siyatda davomiy bo'lsalar ham ma'siyatni endi gunohi kechirilmaydi buni degan gap bilan davom etmasliklari. Va law takarrara minhumuz zamb. Gunoh takror bo'lavursa-da, lekin tabu minhu u gunohdan tavba qilishlariga bu va'da berilgan deyaptilar. Mana bu narsani birodarlar biz bilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo albatta gunohni bilib turib ochiq oydin qilishlikni qaytardi. Lekin insoniylik xususiyatidan, ya'ni kibr xususiyatidan emas, insoniylik xususiyatidan, nafsga aloqador bo'lgan, shahvatga aloqador bo'lgan ba'zi ishlar bilan gunohga qayta tushib qolaveradigan bo'lsa, bundan tavba qilishlikdan malollanmasligi kerak. Tavba qilaverish kerak. Alloh subhanahu va taolo tavbalarni qabul qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu rivoyat Imom Buxoriy va Muslimning sahihlarida kelgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan eshitdim. U zot aytadilarki, "Inna abdan asoba zamban va robbuma qala aznaba zamban." Bir banda bir gunohni qildi. Keyin aytdiki, "Qala faqol robbi aznabtu va robbuma qala asobtu faghfirli." Ey Parvardigoro, men gunoh qildim, bir gunohga tushib qoldim. Bir gunoh yetdi menga. Meni gunohimni kechir deb Allohdan so'raydi. Shunda Alloh subhanahu va taolo bandam meni o'ziga rob deb bildimi? Gunohlarimni kechirdim deydi. Ey Robbim, meni gunohlarimni kechir deb Allohga iltijo qilish insonning qilayotgan gunohidan ustun turadi. Inson bir gunohni qilsa, ya'ni o'zining nafsiga tegishli gunoh, albatta birovning haqqiga tegishli bo'lgan gunohlarning sharti boshqacharoq. Birovning haqqini ado qilish kerak. Bid'atga tegishli bo'lgan gunohlarning sharti boshqacharoq. U bid'atdan tavba qilish kerak, to'xtash kerak. Lekin inson o'zining insoniyligidan kelib chiqqan gunohlari uchun tavba qilib, "Ey Robbim, gunoh qilib qo'ydim, meni kechirgin" desa, Alloh subhanahu va taolo bandam meni Rob deb taniyaptimi? Kechirdim gunohini deydi. Alloh taolo bir bandaning gunohini kechirdi. U banda gunohi kechirilgandan keyin yana
bir günohga tushdi. Yana bir günohga tushdi-da, orqasidan günohdan biroz o'tgandan keyin aytdiki, "Ya Rob, fagfirli. Ey Robbim, meni yana kechirgin," dedi. "Yana gunoh qilib qo'ydim," dedi. Alloh subhanahu va taolo, "A'alima 'abdi anna lahu robban?" Bu bandam uning robbisi borligini bildimi? Kechirdim gunohini, deydi. U banda yana gunoh kechiriladi. Yana bir muddat o'tgandan keyin yana bir gunohni qiladi. Yana robbiga qaytadi. "Ey Robbim, gunoh qildim," deydi. Banda aytadiki, Robbim aytadiki, "Bu banda robbisi borligini bildimi? Gunohlarini kechirdim," deydi. Bu narsani Alloh subhanahu va taolo banda tavba qilsa, gunohini kechirishlikdan malollanmasligigacha rivoyatning boshqa turuqlarida kelgan. Umumiy xulosa, mana bu sahih hadisning muddaosiga ko'ra, birodarlar, gunoh qilishlik insonni noumidlikka tushurmaslik kerak. Insonning holati, vaziyati mahzunlikka sabab bo'lmaslik kerak. Har doim gunohni kechiradigan Robbimiz borligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bandaning gunohlarini kechirishligi bilan xursand bo'ladi va bandaning gunohlariga tavba qilishligiga quvonadi. Boshqa bir hadisda Nabi sallallohu alayhi vasallam Rob taoloning bandasini gunohdan tavba qilishligini oqibatida xursand bo'lishligini ta'riflab aytadilarki, bir inson cho'lda ketyapti safarda. Tuyasining ustida suvlari, yemoqi, zodi rohli hamma narsasi tuyasini ustida turibdi. Yoki otini ustida turibdi. Shunda birdan tuya qochdi. Tuya qochib ketdi cho'lda. Bu yog'i 5 oylik yo'l, to'r tomon 5 oylik yo'l. Na suv bor, na yemak bor, hech narsa qolgani yo'q. Banda nima qiladi? Inson nima qiladi? Endi o'limdan boshqa umidi qolgani yo'q. U endi shu uxlagan paytimda o'lib qo'ya qolay, hozir tikka turgan, ya'ni uyg'oq holda o'lsam azob chekaman, dedi-da qumni bir barxanni yoniga yotib uxlab o'limini kuta boshladi. Uxlab qoldi. Uyg'onsa ro'barosida tuyasi turibdi. Ustida yuklari bilan suvlari bilan turibdi. Shunda bandaning tili ham chalkashib, "Sen meni bandamsan, men seni robbingman," deb o'rar ekan, Allohga zikr qilaman deb. Banda o'sha paytda qanaqa darajada xursand bo'ladi? Xursandligidan qanaqa darajada uning, ya'ni boshi osmonga yetadi. Bu misolni Nabi sallallohu alayhi vasallam aytmasalar, buni biz misol keltira olmaymiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Alloh subhanahu va taolo bandaning tavbasidan shunchalik xursand bo'ladi dedilar. Shunaqa xursand bo'ladi dedilar. Banda bu narsani tushunishligi uchun, bilishligi uchun bu misolni keltirdilar. Biz tavba qilishligimiz, tavbadan hech qachon noumid bo'lmasligimiz, har qanday gunohni yer yuzini to'ldirib Allohning huzuriga gunoh bilan borgan inson o'sha gunohlariga tavba qilgan bo'lsa, istig'forini aytib qo'ygan bo'lsa, tavbaning shartlarini o'rniga keltirgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo yer yuzi to'ldirgan mag'firat bilan uni kutib oladi. Imom Navoiy o'zlarini o'sha Sharhul Muslim degan Imom Muslimning sahihlari, sahih to'plamlariga yozgan sharhlariga alohida bob ochib, mana bu hadisni keltirganlar, hozirgi hadisni. Tavbaning shartlari, agar gunohlar takror bo'lsa-da tavba qabul qilinishligi to'g'risida bob deb ochganlar. Qabulut tawbati minaz-zunub va in takarraratiz-zunub va tawba. Degan bob ochganlar. Ya'ni agar gunohlar takror bo'laversa, tavba ham shuning orqasidan takror bo'lsa, bu tavbaning qabul bo'lishi haqidagi bob deb bob ochganlar va ostidan bu masalalarni, mana bu mavzuga aloqador hadislarni keltirganlar. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullohning xutbada, juma xutbasida qilgan xutbalarini Ibn Rajab Hanbali keltiradilar. Umar ibn Abdulaziz aytadilarki, "Ayyuhan nas, man alamma bi dhanbin falyastaghfirillah waliyatub. Fa in ada falyastaghfirillah waliyatub. Wa in ada falyastaghfirillah waliyatub.
فإنما هي خطايا مطوقة في أعناق الرجال وإن الهلاك في الإصرار عليها. Ey insanlar, kimde kim bir günah bilen alam çekiyetken bulsa, kimde kim bir günahıdan pişayman kılıptırgen bulsa, Allah'a istiğfar aytıp tavba kılsın. Eğer yana günah kılıp koysa, yana istiğfar aytıp tavba kılsın. Eğer yana günah kılıp koysa, yana istiğfar aytıp tavba kılsın. Çünkü günahlar, hatalar insan boynudagi osilgan tamğaga okşaydı. İnsan boynuga osilgan bir tumorga o'xshaydi. O'zi bitta mutawaqqa deyilyapti, bu qullarni bo'yniga osib qo'yadigan, qullarga ya'ni qochib ketmaslik uchun osiladigan narsaga aytiladi. O'sha xatolar inson bo'ynidagi shu og'ir yukka o'xshaydi. Agar inson o'sha xatolarni qayta-qayta bo'yniga osaversa, tavba qilmasa, oqibatda halok bo'ladi dedilar. Ya'ni tavba qilmasa halok bo'ladi. Çünkü insanın tabiatı, kanı, fikri, mayilliği şu. Günahka mayil o. Günah kılgen adamını malamet kimiyimiz? Günah kılgen adamının tavba kılmasını malamet kılamız. Asıl maksat, mana şundan ibaret. Hasan-ı Basri rahimahullah'a aitçik gereken bir insan kilip soruş gereken. Hasan-ı Basri rahimahullah tabiilerden bu kişiye aitçik gereken ki Ala yastahi ahaduna min rabbihi yastaghfiru min dhunubihi thumma ya'ud thumma yastaghfiru thumma ya'ud faqala wadda ash-shaytan law dhafara minkum bihadha fala tamallu min al-istighfar. Hasan Basriydik zot ahli ilmning oldiga kelib aytgan ekanki, biz hayo qilmaymizmi, Rabbimizga tavba qilamiz, orqasidan yana bir gunohni qilib qo'yibmiz. Orqasidan tavba qilib yana bir gunohni qilib qo'yibmiz. Yana qilib yana gunoh qilib qo'yibmiz. Bunda yana tavba qilishlikda Allohdan hayo qilishimiz kerakmi? Hayo qilish deganda shu tavba Allohning huzurida tavba qilishlikdan hayo qilishimiz kerakmi? Deyishdi. Shunda u kishi aytdilarki, shayton mana shu mujodalada g'olib bo'lishlikni xohlaydi dedilar. Ya'ni gunoh qilasizlar İnsoniylikka borib tavba qilishlik ilohiy ta'limotga amal hisoblanadi. Tavba qilasizlar, Alloh kechiradi. Yana gunoh qilasizlar, yana tavba qilasizlar, yana gunoh, yana tavba. Bu mujodalaning orasida shayton sizni noumid qilishlikka harakat qiladi. Shuncha gunohni qilding, nima qilasan tavba qilib? Kallang bormi? Uyalmaysanmi sen? Hamma yo'ni pashag'ini chiqarib olgansan-ku, sen tavbang tavbangmi deb insonni vasvas qiladi shayton. G'alaba qilgisi keladi, sizni tavbadan to'sqisi keladi. Shaytonning xususiyati va mana shu shaytonning inson ruhiyatiga, insonning ichki dunyosiga, ya'ni vasvasni singdirish uchun qiladigan asosiy urinishlari salbiy fikrlarga insonni tortish bilan boshlanadi. Bu taktika, bu uslub shayton yaralgandan beri inson bilan bo'lgan mujodala o'rtasida davom etib kelayotgan uslub. Bu uslubdan foydalanadigan shaytonning yer yuzidagi tamsilchilari, shaytoniy insondan bo'lgan shaytonlar, minal jinnati van nas, insonlardan bo'lgan shaytonlar ham mana shu uslubdan foydalanishadi. Insonni noumidlikka tushirishadi. Xor bo'lib ketyapsizlar, pachag'inglar chiqib ketdi-ku, muammoinglar boshinglardan oshib yotibdi, qachon sizlar bu ahvolda xorlikda qolib ketasizlar deb insonlarning ichidagi muammolarni bo'rttirib ko'rsatib, odamlarni endi noumidlikka tushirishlikka harakat qilishadi. İnsanlar noumidlikka tushib nima qilaylik desa, bizga ergash deydi. Unga ergashsangiz, ularning oqibati insoniy shayton bo'lganlari uchun ular ham jahannamga sudraydi. 3 kunlik dunyoda nima qilasan, o'ynab qol, ichib qol, chekib qol, yurib qol deydi. Ya'ni 3 kunlik, 2 kunlik dunyoni yaxshi o'tkazishlik, nasiya narsalarga sarflashlik xuddiki salbiy sifat qilib ko'rsatadi. Naqd narsadan foydalanib qol, dunyoda kelib qolding, yashab qol degan tushunchalar bilan. Mana bu g'urur, bu kibr, bu Allohning Rob ekanligini tan olmaslik oqibati
insonni dunyosini ham oxiratini ham halok qiladi. Inson dunyoda qanday maqom martabaga erishgan bo'lmasin, u Robbisini tanishligi, kibrdan voz kechishligi, g'ururni tark etishligi va gunohi uchun tavba qilishligi kerak. Haqqim bor ekan deb xohlagan ishni qilishlikka, kibrim bor ekan, qo'limda mansabim bor ekan deb xohlagan ishini qilishlikka urinishligi oqibati yaxshi emas. Chunki azizun zuntiqom Alloh subhanahu va taolo. Intiqomni eng qudratli kuch bilan oladigan zot Alloh taolo. Inson dunyo ishlaridan biroz manfaatlansa, meni ko'payadi. Ozgina puli ko'paysa, men topdim deydi. Aqlim zo'r deydi. Pulim bor, atrofimda odamlarim yaxshi, demak men gapirishim kerak deydi. Men shunday odamlarni ko'rdim. Ahli ilmlarga zakotdan nasihat qilayotgan boylarni ko'rdim. Boy puli bor, ahli ilmlarga zakotni qanday berishlikni o'rgatyapti. Ya'ni kibr shu darajada bo'lib ketganki, pul topdimmi, ahli ilmlarni ham men boshqaraman degan tushunchadagi boylar. Oqibatlari chiroyli bo'lmadi o'sha boylarni. Men topdim, mening aqlim zo'r, men kuchliman oqibatida men sizlarni Robbingizman deb aytadi oxirida. Insonning nafsi o'sha darajaga olib boradi insonni. Tajribada bor bu narsa. Misrda Fir'avn ana robbukumul a'la degan. Ana birinchi kelgan. Men sizlarning oliy Robbingizman degan. O'sha hamma ishi yaxshi bo'lganligi uchun. Fir'avnning ilk tijorati qabristondan bo'lgan. Odamlarni qabristonlarini atrofiga devor o'rab, kim o'lsa, o'lgan o'ligi uchun pul yer sotib, asta-asta odamlarning pulini o'ziga jamg'arib, yig'ib atrofiga bir qancha komanda tuzgandan keyin Misrni podshohi Fir'avn bo'lgan va hatto tishi ham og'rimas ekan. Ba'zilar aytadi rivoyatida, tishining orasiga ovqat yeganda narsa kirib qolib, tashvishlanmasin deb tishi bir butun bo'lgan ekan Fir'avnni. O'shaning uchun men eng zo'riman, men pul topyapman, hamma ishim zo'r. Men hammangning ustingdan hukmronman, hammangning ustingdan hokimman, xohlaganimni qilaman deyishligining oqibatida ana robbukumul a'la devordi. Nimaga? Gunohlarda davom etganligi uchun. Manmanlikda davom etganligi uchun. Robbini esdan chiqarganligi uchun. Bu oqibati yaxshi emas. Bir inson gunoh qilsa tashvish to'g'ri, lekin tavba qilishligi buni qalbini yorishtirish kerak. Alloh taolo tavbalarni qabul qiladigan zot. Wa ni'ma ajrul amilin amal qiluvchilarning, ya'ni al-amilin ismi xabar bo'lib kelyapti. Ya'ni balog'atda shunday qoida bor. Agar jumla ismi jumla bo'lib tuzilsa, ism bilan kelsa. Ya'ni alladina ya'la yoki alladina ya'malun bo'lsa fe'li jumla bo'ladi. Bu joyda ajrul amilin amal qiluvchilar ismi fa'il bo'lib ismi bo'lib kelyapti jumla. Bu nimani ifoda qiladi desa, yuqorida gunoh qilgan odamning tavbasi doimiy bo'lishligiga ishora qiladi. Ya'ni bir inson gunoh qilsa, doimiy tavba qilishligi kerak. Doimiy qilgan gunohini esdan chiqarmasdan unga ham nadomat qilib borish kerak. Boshqalarga aytmaslikka aytmaydi, lekin unda doimiy tavbani o'zida barpo qilish kerak. Ajrul amilin o'sha tavbaga doimiy harakat qilib turadigan, gunohda davom etmaydi-yu, tavbada davom etadigan insonlarga bu ajr mukofot va'da qilingan. Deyaptilar, umumiy xulosada shu birodarlar, savol bergan birodarimiz, namozni boshlaganman, bir yer bo'lib qoldi deyaptilar. Ba'zi ishlarga mubtalo bo'lib qoldim, ulardan tavba qilishlikka xijolat qilyapman degan, ya'ni ruhiyatda savol beryaptilar. Bunaqa qilmang, Alloh subhanahu va taolo gunohlarni kechiradi. Lekin bu gap bilan insonning xotirjam qilib qo'yishlik niyatimiz yo'q. Inson Haq subhanahu va taoloning huzurida
gunohlardan saqlanishlikka ma'mur, gunohga moyil bo'lib turib saqlanishga ma'mur. Endi saqlanishlik usullari, masalan, ba'zilar ayollarga ko'p qarab qo'yibman, nomahramga ko'p qarab qo'yibman degan gapni gapiryaptilar. Buning ya'ni muolajalarni qilish kerak. Inson kasal bo'lsa muolajaga, doktorga boradi. Xuddi shuning singari bu ham bir qalbiy kasalliklardan yoki qalbiy kasallikka olib boradigan yemishlardan. Buni oldini olish kerak. Qanday qilib? Uylanmagan bo'lsa uylanish kerak. Tezda. Uylanishlikka imkoniyati bo'lmasa roza tutish kerak. Uylanishga imkoniyati bo'lmagan inson roza tutib, ko'zini bir marta ko'rishlikda tanish bor. Kimligini tanib olasiz, mumkin. Lekin ikkinchi marta yana tikilishlikda gunoh bor. U shaytonning inson qalbiga otadigan o'qi bor. Undan saqlanish uchun ikkinchi marta qaramaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni gunohlarimizdan tavba qilib, dunyoda ulkan ajr mukofotga, oxiratda yuksak darajatlarga erishishimizni o'zi nasib qilsin.